Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoq sahifalari orqali yo'l-patrul xizmat xodimlari faoliyati yuzasidan o'rinli va o'rinsiz tanqidlar ko'paydi. Hattoki qo'shtirnoq ichidagi ayrim blogerlar fuqaro va xodimlar o'rtasidagi o'zaro muloqotlar aks ettirilgan video lavhalarini batafsil, ochiqlik va oshkoralik tamoyillari asosida emas, aksincha, tasvir jarayonlarini qisqacha namoyish etib, ularning o'zlarining shaxsiy adovatlari borligini aynan mana shu harakatlari orqali ro'y-rost ko'rsatib qo'yishyapti. Albatta har qanday tanqid o'rinli va haqli bo'lsa yaxshi, biroq bilib-bilmay xodimlarni noo'rin shaxsiyatiga tegish, xizmat faoliyatiga aralashish javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Aslida yo'l harakati qoidalariga amal qilish ko'r-ko'rona yondashadigan majburiyat emas, aksincha, inson hayoti bilan bog'liq bevosita bo'lgan voqelikdir. Navoiy viloyatida Nexia rusumli avtomashinada harakatlanib kelayotgan Toshkent shahrida yashovchi haydovchi qoidabuzarlik sodir etganligi aytmagandek yo'l patrul xizmati xodimiga pora taklif qildi. Voqea tafsilotida esa aynan berilgan porani yutib yuborganligi ham bor gap. Lavhaga e'tiboringizni qaratamiz. Yo'l patrul xizmat xodimining keskin rad etishiga qaramasdan unga 100 AQSh dollari miqdorida pora taklif qilgan haydovchi kutilmaganda pulni yamlamay yutib yubordi. Xo'sh, bunga sabab nima edi? Navoiy shahar hududida joylashgan Qarnab kuzatuv blokpostida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan Qarnab Navoiy yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli avtomashina haydovchisi to'xtatiladi. Negaki u xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan kelayotgan edi. Buni qarangki, qoidabuzarlik ortidan yana bir qoidabuzarlik. Ushbu toshkentlik haydovchining hujjatlari tekshirilishi jarayonida davlat raqam belgisi o'zgartirilganligi ham aniqlandi. Yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinasi jarima maydonchasiga joylashtirildi. Haydovchi xodimga kelishib olishlarini taklif etib, o'z o'rnida ko'rsatgan yordami evaziga 1 million so'm pul berishni ham va'da qiladi. Hattoki yo'l patrul xizmati inspektori bilan uchrashib, unga 100 AQSh dollarini tutqazdi. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'lim xodimlari vaziyatni nazoratga olish uchun kelgan vaqtida haydovchi porani yamlamay yutib yubordi. Qoidabuzarlik sodir etgan haydovchi o'ziga nisbatan qo'llaniladigan javobgarlikdan egri yo'llar bilan aylanib o'tish maqsadida xodimlarimizga 100 AQSh dollarini berayotgan paytda tadbir mobaynida qo'lga olindi. Tibbiyot xodimlari tomonidan o'tkazilgan tekshiruv jarayonida haydovchining oshqozonidan o'rin olgan 100 AQSh dollari olindi. Hozirda qoidabuzarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi 1 bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.